Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. E'tiboringiz markazda hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan TTV yangiliklar informatsion dasturi studiyada Muhinur To'rabayeva. Respublikada ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlarni davlat ro'yxatidan o'tkazishda qonunchilikdagi o'zgarishlar va chora yakunlari bo'yicha tahlillar yuzasidan Davlat kadastrlar palatasi axborot xizmati rahbari Munojatxon Yo'ldosh va intervyusida Joriy yilning iyul oyidan hozirgi kunga qadar, ya'ni 3-chorak yakunlari bo'yicha ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlarni davlat ro'yxatidan o'tkazishda quyidagi davlat xizmatlari ko'rsatilmoqda. Ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlarni davlat ro'yxatidan o'tkazish uchun respublika bo'yicha jami 252547 arizalar qabul qilingan. Shundan 171165-tasi, ya'ni 68% ijobiy hal etilgan. 49412-tasi, 19% mulkdorlarning ixtiyori bilan bekor qilingan va asoslantirilgan holda rad etilgan. 31970-tasi, ya'ni 13% ish jarayonida. Shundan 35171-tasi noturar, 135994-tasi turar joylarga bo'lgan huquqlar davlat ro'yxatidan o'tkazildi. Subyektlar kesimida 149692 ta jismoniy shaxslar nomiga va 21473 ta yuridik shaxslar nomiga huquqlar davlat ro'yxatidan o'tkazildi. Ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlarni davlat ro'yxatidan o'tkazish uchun bevosita kadastr organlari tomonidan arizalar qabul qilinishi bekor qilinganligidan xabaringiz bor. Ular quyidagi tartibda qabul qilinishi yo'lga qo'yilgan, ya'ni davlat xizmatlari markazlari orqali 101661 ta, yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali esa 23677 ta hamda notarial bitimlar asosida huquqlarni ro'yxatdan o'tkazishda notarial idoralar orqali 77110 ta arizalar kelib tushgan. Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 20-apreldagi 200-chi sonli qarori bilan tasdiqlangan qurilish montaj ishlari tugallangan obyektdan foydalanish uchun ruxsatnoma berish bo'yicha davlat xizmatlari ko'rsatishning ma'muriy reglamentiga asosan ruxsatnoma berish va ko'chmas mulkka bo'lgan huquqni davlat ro'yxatidan o'tkazilganligi haqida ko'chirmani taqdim etish xizmatlari kompozit tarzida ko'rsatib kelinmoqda. Qurilishi yoki rekonstruksiyasi tugallangan bino va inshootlarga bo'lgan huquqlarni davlat ro'yxatidan o'tkazishda 27485 ta murojaatlar qabul qilingan. Qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan 17736 ta yer uchastkalari davlat mulki sifatida ro'yxatdan o'tkazildi. Yer auksion orqali berilgan 4878 ta yer uchastkasiga bo'lgan huquqlar davlat ro'yxatidan o'tkazildi. Prezident farmoni yuzasidan To'rtko'l tumanidagi Otajon Xudoyshukurov nomli madaniyat saroyi kutubxonasida Buvijonlar maktabi kengashi a'zolari ishtirokida davra suhbati o'tkazildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022 yil 7-martdagi oila va xotin-qizlarni tizimli qo'llab-quvvatlashga doir ishlarni yanada jadallashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi PF 87 sonli farmoni 2 ilovasi 66 bandida qizlarning eng go'zal fazilat egalari, bilim va odob sohibalari etib tarbiyalashda nuroniy onaxonlar imkoniyatidan samarali foydalanish bo'yicha belgilangan vazifalardan kelib chiqib, To'rtko'l tuman mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash bo'limi qoshida tashkil qilingan tuman buvijonlar maktabi kengashida kengash a'zolari, mahalla yoshlar yetakchilari ishtirokida tumandagi Otajon Xudoyshukurov nomli madaniyat saroyi kutubxonasida jamiyatda qizlarni go'zal fazilat egalari, bilimli odob sohibalari etib tarbiyalash mavzusida davra suhbati o'tkazildi. Davra suhbati ishtirokchilari barkamol inson shaxsini shakllantirishda eng asosiy insoniy fazilatlar va ularni shakllantirishda oilaning, jamiyatning o'rni bo'yicha to'xtalib, qizlarni go'zal fazilatli qilib tarbiyalashda o'z fikr va takliflarini hayotiy misollar bilan bildirdilar. Davra suhbatida To'rtko'l tuman mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash bo'limi boshlig'i ham ishtirok qildi. Buvijonlarning boy hayotiy tajribasidan kelib chiqib, oilalar va mahallalarda ijtimoiy ma'naviy muhitni barqarorlashtirish, yoshlarni imom e'tiqodli, milliy odob va urf-odatlar ruhida tarbiyalash, mahalla va ta'lim muassasalarida yoshlarni mustaqil hayotga tayyorlashda yosh oilalar, oilalar o'rtasida ajrimlarning oldini olish ishlarida mahallaga qo'l qanot bo'lishlarini tiladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus shahrida harbiylar ishtirokida harbiy texnikalarni qishki mavsumga tayyorlash ishlari boshlab yuborildi. Galdagi lavhamiz shu haqda. Qishki mavsumda foydalanishga tayyorlashda birinchi navbatda har bir komandir, har bir haydovchi o'ziga biriktirilgan texnikani, anjomlarni tekshiruvdan o'tkazish kerak.
Shimoli G'arbiy harbiy okrugida qo'shinlardagi eng mas'uliyatli tadbirlardan biri qurol-yarog' va harbiy texnikalarni qishki mavsumda foydalanish rejimiga o'tkazishdan oldin ko'rgazmali mashg'ulot tashkil etildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda Xorazm viloyati yurtimizning shimoli G'arbiy tomonida joylashgan bois qishning sovuq kunlari boshqa hududlarga qaraganda bu yerda barvaqt kelishi kutiladi. Shu uchun Nukus va Urganch garnizonlarida joylashgan harbiy qism va muassasalarda jangovar va harbiy texnika hamda qurol-yaroqlarni yozgi mavsumdan qishki mavsumga foydalanish uchun hozirlash boshqa harbiy okruglarga qaraganda oldin boshlanadi. Mazkur kompleks tadbirlar harbiy texnika va qurol-aslahalarni yuqori jangovarshaylik darajasida ushlab turish hamda ob-havoning sovuq sharoitida foydalanishga hozirlash uchun o'tkaziladi. Nukus garnizonidagi harbiy qismlarning birida qurol-yaroq va harbiy texnikalarni mavsumiy foydalanish rejimiga o'tkazish bo'yicha tashkil etilgan ko'rgazmali mashg'ulotda Shimoli G'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondoni polkovnik Farhodjon Shermatov, okrug qo'mondonligi hamda Nukus va Urganch garnizonlaridagi harbiy qismlarining harbiy xizmatchilari ishtirok etdi. Tadbirda harbiy texnika va qurol-aslahalarning jangovar shayligini ta'minlash, ularni soz holatda saqlashda ko'rsatilayotgan texnik xizmatlarning ahamiyati ta'kidlandi. Har bir komandir, har bir harbiy xizmatchi o'ziga biriktirilgan qurol-yaroq va harbiy texnikani soz va shayligi uchun mas'ul ekanligi eslatildi. Ko'rgazmali mashg'ulotni tashkil etish uchun harbiy qismning jangovar va harbiy texnikalarini saqlash parkida 8 ta o'quv joyi va 25 o'quv nuqtalari tashkil etildi. U yerda jangovar mashina, tank, zirhli transportyor, zenit artilleriya qurilmalari, maxsus texnika, qurol-yaroq va boshqa texnikalarni qishki sharoitda foydalanish rejimiga o'tkazish ishlarini mohiyati, texnika xavfsizligi qoidalariga rioya etish, tashkil etilgan postlarda samarali va sifatli ish olib borish, qurol-yaroq va texnikani ob-havoning harorati past sharoitlarda ishlatilishi qoidalari, jarohatlanganlarga birinchi tibbiy yordam ko'rsatish bo'yicha mutaxassislar tomonidan yo'riqnomalar berildi. Texnikalarga texnik xizmat ko'rsatish bo'yicha ko'rgazmali tarzda ishlar namoyish etildi. Mazkur tadbirlarni bajarishda texnologik xaritalarga ko'ra harbiy qismlardagi texnikalarda sovutish suyuqliklari almashtiriladi. Har bir jangovar mashina, agregat va tugunlari tekshiriladi. Filtrlarni tozalash va almashtirish ishlari o'tkaziladi. Yoqilg'i moylash ashyolari yangisiga o'zgartiriladi. Elektr va aloqa jihozlarining sozligi nazoratdan o'tkaziladi. Eslatib o'tamiz. O'zbekiston Mudofaa vazirligi qo'shinlarida qurol-aslaha va harbiy texnikalarni mavsumiy foydalanish rejimiga o'tkazish yiliga 2 marotaba, bahor va kuz mavsumlarida tashkil etiladi. Tadbir rejasiga ko'ra, oktyabr oyining oxirigacha Shimoli G'arbiy harbiy okrug qo'shinlaridagi mavjud qurol-aslaha va harbiy texnikalarning barchasi qishki mavsumda foydalanish uchun shay holatga keltiriladi. Sentyabr oyi boshlang'ich sinflar fan oyligi. Ushbu fan oyligi munosabati bilan maktablarda ochiq darslar tashkil qilinmoqda. Mavzuni Beruniy tumani misolida davom ettiramiz. 2022-2023 yangi o'quv yilida Beruniy tumanidagi 65-chi maktabda sentyabr oyi boshlang'ich sinflar fan oyligi munosabati bilan boshlang'ich sinflar o'rtasida ochiq dars tashkil qilindi. Ochiq dars davomida 1 sinf o'qituvchilari matematika fanidan 1 dan 10gacha bo'lgan savollarni o'qilishi va yozilishi alifbe fan M harfi mavzusidagi ochiq darsni yuqori saviyada o'tkazishdi hamda xalqaro tadqiqotlarga tayyorgarlik ko'rish yuzasidan Pearls testlaridan foydalanishdi. Shuningdek, 3 sinf o'qituvchisi ona tili va o'qish savodxonligi fanidan O'zbekistonning o'ziga xos tabiati mavzusida ochiq dars o'tkazdi. Ushbu darsni xalqaro tadqiqotlarga tayyorgarlik ko'rish yuzasidan Pearls testlaridan foydalanilgan holda olib bordi. 4 sinf o'qituvchilari o'qish fanidan kuz hayajonlari, matematika fanidan esa million ichida sonlarni taqqoslash mavzusidagi ochiq darsni yuqori saviyada tashkil etishdi. Bo'lib o'tgan ochiq darslarda o'qituvchilar metodlardan foydalangan holda darsni qiziqarli qilib olib borishdi. Ochiq darslarni Beruniy tuman xalq ta'limi bo'limi metodisti, maktab direktori, maktabning o'quv ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari, ma'naviy va ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosarlari va boshlang'ich sinf o'qituvchilari tahlil qilib borishdi. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida paxta mavsumida yig'im terim ishlariga o'z ulushini qo'shish maqsadida tumandagi faol ayollar, Oqil ayollar harakati a'zolari, Jo'qori kengash deputatlari, otinoylar hamda mahalladagi faollar Sho'raxon ovul fuqarolar yig'inida paxta yig'im terimda faol ishtirok qilmoqdalar. Sho'raxon ovul fuqarolar yig'inida tumanimiz ayol-qizlar faollarining tashabbusi bilan birgalikda Sho'raxon ovul fuqarolar yig'inimizdagi fermer xo'jaligida paxta yig'im terimida qatnashyotirlar.
Bularga biz avul fukaralar yığını halkımız namıdan kette minnettarçılık bildiremiz. Çünkü ayalıklar kızlarımızın bizim hazırlıklı devrimizde rolü nukayette kette. Çünkü pakta yığın terimini fakat kol terim bulgalığı için köp iş çıkış gerek. Ana şu iş çıkışı neden önemli faydalanıp bugünkü Özbekistanımızın kırmanıge öz ulusçularını koşatırlar. Bunun için tüman ayal kızlar faallarıge öz minnettarçılığımızı bildiremiz. Faol ayollar quyoshli ko'm-ko'k osmon ostida she'rlar, qo'shiq va hazil mutoyibalar bilan vaqt qanday o'tganini ham sezmay qolishdi. Shuningdek, tushlik payti terimchilar uchun tayyorlangan osh va jonli ijrodagi kuy va qo'shiqlar samarali hordiq chiqarishlariga va yanada shijoat bilan ishlashlariga zamin yaratdi. Dala boshida terimchilarga tergan paxtalari uchun haq to'landi. Bundan ruhlangan faol ayollar dam olish kunlari hasharni davom ettirishni, shuningdek hasharchilar davrasini bundan-da kengaytirishni rejalashtirishdi. Sapura Salayeva, Azizbek Rajabayev, TTV yangiliklari informatsion dasturi uchun maxsus. Ayni kunlarda paxtani nes nobud qilmasdan, yog'li kunlarga qoldirmasdan yig'ishtirib olish ishlari jadal sur'atlarda davom qilmoqda. Mavzuni Beruniy tumani misolida davom ettiramiz. Kuzning sentyabr oyi kirib kelishi bilan dalalarda ishlar yanada jadallashadi. Sababi oq oltin hisoblanmish paxtalar ko'rkochib, yig'in-terim mavsumi boshlanadi. Yig'in-terim ishlari shu qatori Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanidagi Jahongir Bekzod 145 fermer xo'jaligida ham olib borilmoqda. Fermer xo'jaligiga Beruniy tumani hokimi 1-sektor rahbari Atabek Saparbayev tashrif buyurib, terimchilarning holidan xabar oldi va fermer xo'jaligi rahbarini paxta shartnomasini bajargani bilan tabrikladi. Keyinchalik terim terimchilarga ko'rsatilayotgan shart-sharoitlar bilan tanishib chiqdi. Tushlik vaqti terimchilarga dasturxon yoyilib, taomlar tortib qilindi. So'ngra tuman hokimi Ilg'or terimchilarga sovg'alar topshirdi va terimchilarning ishlariga omad tiladi. Paxta milliy boyligimiz. Uni nes nobud qilmasdan, sovuq kunlarga qoldirmasdan o'z vaqtida terib olishlik hozirgi kunning asosiy vazifalaridan hisoblanadi. Qoraqalpog'iston Respublikasi 4ko'l tumani barcha paxta dalalarida yig'im-terim mavsumi qizg'in tarzda bo'lib o'tmoqda. Shu qatori tumandagi Mansurbek Murodbek fermer xo'jaligida ham oq oltinni yog'li kunlarga qoldirmasdan jadal sur'atlarda terish ishlari davom qilmoqda. Fermer xo'jaligida jami 100 gektar yer maydonining 50 gektariga paxta ekilgan bo'lib, peshqadam fermer xo'jaligi rahbari 35 gektar maydonidan 70% paxta topshirishga erishdi. Yerim 100 gektar, şundan 50 gektar paxta. Paxtanı terip taşırıp durmuş. Şundan 35 gektar yerini terdik. 70% bulduk. O da kalasa birinci terimle beceremiz de niyet bu var. 100-120 adam paxta terip durdu. Günde 7-8 tonla paxta taşırıp durmuş. Buning siri esa hududda mehnat qilib daromad topishni niyat qilgan faol ayollarning borligida. Şu her yıl şimdi paxta planım termirde bir yarım iki hektar yerim var. Paxta terime şu gelirler. Ballar ailemiz bilen her gün yine 110-120 kilodan paxta terip durmuş. Paxta nelerimizi berip durdu. Şu gün gece 2 tonnadan artık rak paxta terdim. O gün avukat çayımızı yetiştirip durdu hemen her şeylerimizi. Selametle köpeğe verge yurtumuz tınç boğay. Ilg'or terimchilarimizning kayfiyatini ko'tarish maqsadida barcha shart-sharoitlar yaratilib, tegishli tashkilot vakillari ishtirokida dala boshida tuman madaniyat bo'limi xonandalari tomonidan konsert dasturi ham namoyish qilindi. Paxta xirmoni to'lishda faol ishtirok qilib kelayotgan ayol qizlarimizga tuman hokimligi va tegishli mas'ullar tomonidan minnatdorchilik bildirilib, ilg'or terimchilarga qimmatbaho sovg'alar berildi. Muhinur Turabayeva, Fayzulla Allabergenov, TTV telekanali uchun 4ko'ldan maxsus. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarda yana sog' omonlikda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.